G'afur G'ulom. Buyuk o'zbek yozuvchisi va shoiri. 1903-yilning 10-mayida Toshkent shahrining Qo'rg'ontegi mahallasida tug'ilgan. 9 yoshida otasidan, 15 yoshida onasidan yetim qolgan. G'afur G'ulom avval eski maktabda, so'ngra rus tuzem maktabida ta'lim olgan. Shumbola, 1936-yil. Avtobiografik qissasida ijodkorning bolaligi, asr boshidagi Toshkent hayoti aniq tasvirlangan. Ijodi. Dinamo, 1931-yil. Tirik qo'shiqlar, 1932-yil. To'plamlarida shoir ruhidagi betakrorlik, milliy o'ziga xoslik aks etdi. Insonga xos mangu tuyg'ular. Qish va shoirlar, 1929-yil. Non, 1931-yil. Toshkent, 1933-yil. Qutbda saylov, 1937-yil. Men yahudiy, 1941-yil. Qish, 1941-yil. Xotin, 1942-yil. Afsuski, afsusni qo'shib ko'mmadi, 1945-yil singari she'rlarida aks etdi. Bog', 1934-yil. Sog'inish, 1942-yil. Kuz keldi, 1945-yil. Kuzgi ko'chatlar, 1948-yil. Singari she'rlarida obod bog', saxiy bog'bon, umiddagi kelajak gavdalanadi. G'afur G'ulomda yurt, xalq, kelajak oldidagi mas'ullik ota timsolida aks etgan. Sen yetim emassan, 1942-yil. Sog'inish, 1942-yil. Biri biriga shogird, biri biriga ustoz, 1950-yil. Sizga, 1947-yil. Bahor taronalari, 1948-yil. Singari she'rlarda yurt, xalq, kelajak mas'uliyati tasvirlanadi. Netay, 1930-yil. Yodgor, 1936-yil. Shumbola, 1936-1962-yil. Qissalari. Hiylai shar'iy, 1930-yil. Mening o'g'rigina bolam, 1965-yil. Singari hikoyalarda qahramon xarakterining milliy betakrorligini aks ettirgan. 1943-yilda O'zbekiston Fanlar akademiyasiga haqiqiy a'zo bo'ldi. Akademik sifatida u adabiyot tarixini, yozuvchilar ijodini, Navoiy va zamonamiz, 1948-yil. Folklordan o'rganaylik, 1939-yil. Jaloliddin dramasi haqida, 1945-yil. Muqimiy, 1941-yil. Yoritib berdi. G'afur G'ulom ijodi O'zbekiston yurtining betakror qiyofasini, o'zbek xalqining o'ta tabiiy xarakterini yuksak badiiylik bilan yoritadi. Shoir G'afur G'ulom 1966-yilning 10-iyunida vafot etdi. Chig'atoy qabristoniga dafn etildi.